men qani oxirgi marta gapirishim kerak. Yo hozir jim bo'lasan, yoki yomon bo'ladi deb qo'y. Endi nima qilishim kerak? Ey, bexga. Oli qo'lingizni. Nima qilganingiz bu? Asad, mana olib keting. Aha. Maqsading shumida? Bexga, qo'lingizni. Nima qilganingiz bu? Qo'yvoring. Qo'yvoring. Qo'rqdida. Sen bilan pachakilab o'tirishni o'zimga ko'rmayman. Asad, ketdik. Uyga borib tashlang, ketdik. Hey, tur yo'qol.